Открываем дверь без ключа, налетели мы на саранча. Ey ukacha, rahki. Ke bir fol ochaymi? Ha, man folga ishonmayman, e. Ya unday dema. Unday ishonmayman dema. Agar ishonmasang, hey, yigitni ko'ryapsanmi? Ha? Ana shu yigit hozir boshi aylanib yiqilib tushadi. Ko'rdingmi? Baribir ishonmayman aka. Ya unday dema. Spor o'ynaysanmi? Ikkita folni topib beraman. Agar to'g'ri topsam menga обед olib berasan. Ketdi spor. Spor. Qara. Ana u yerda ikki sevishgan. Hozir bir-biri bilan urushib ketadi. Birinchisi hisob. Hisob, hisob, hisob. Ey, nima yigitni ko'ryapsanmi? Aha. Hozir to'ti qichib futbolkasini yirtib tashlaydi. E, qayerdan bilyapsiz bularni? Hisob. Давай, обед ni olib kel uka. Hozir kelaman. Tez ber. Xo'p. Tez ber. Mana aka обед. Ye, nima balo bu? Bu shaurmali chempion sendvichi Samarqandda ishlab chiqariladi. Любой do'kondan topsangiz bo'ladi. Devonacha ekan-ku bu. Aka, endi menga fol oching. U 500 ming bo'ladi. Обед olib berdim-ku. Ya bu отдельно hisoblanadi. A, bo'pti, beraman, давай. Oo, ko'rdim, ko'rdim. Bugun Real bilan Barsa o'ynaydi. Realga bor budingni tiksang, ikki barobar qilib qaytarib olasan uka. Серьезно? E, bor budimni tikaman. Tek. Rahmat. Sen zo'r ekan. Ustoz, rolimni yerib yubordimmi? Bari qol. Sen teatrda o'qi dedim. Aktyorlikni o'xshamayapti. Man qanday o'ynam? Sani kim bilmaydi. Yo'qotani aktrisani boshqa aktrisa top. Menga qara, Mahmud Pashata. Sen menga bugun Realga tiksang ikki barobar qilib yutasan deding, to'g'rimi? Ha. A, yutqizdi-ku Real. Real ham o'libdi-da. Ayni folda bir yutasan, bir yutqizasan, nima qilay edi? Men ham senga hozir bitta toshni fol ochaymi? Ha. Bir sekundga ko'zingni oldi qorong'ilashadi. Неужели ishonmayman, ishonmayman. Bular rostdan qorong'ilashdi, o'ldirdi bu meni. Kimsiz? Yo o'ldim. Ustoz. Ko'zim qorong'ilashdi.